qalasa. Tog'ni qulatgudek suron qiladi, ko'zingdan bir tomchi yosh yumalasa, tog'dek yuragimni vayron qiladi. Agar ko'ksim uzra qulasa birdan tutmoqqa qodirman tog'lar toshini, hayhot ko'tarolman kipriklaringdan uzilgan bir qatra qayg'u yoshini. Garchi shuncha mag'rur tursa ham, piyolaga egilar choynak. Shunday ekan manmanlik nechun, kipruv havo nimaga kerak? Kamtarin bo'l hatto bir qadam, o't mag'rur ostonasidan. Piyolani inson shuning uchun, u pardoim peshonasidan.